Assalomu alaykum qadrdonlar. Bugun aytganimizdek, o'tgandik Qashqadaryoga tashrif buyuramiz deb. Hozir Qashqadaryoga keldik inshaalloh. Mana Qashqadaryo Qarshi shahridamiz. Bu masjidda juma namozlarini o'qib chiqdik. Xudolasa nomlarini shoshilganda esda yo'q o'qimadimiz. Nomini, masjid nomini. Xudolasa tashqariga chiqqanda ham bir qator video qilib qo'yamiz. Tashqimonni mana hozir jumada namozlar o'qib chiqdik. Bu yerda ham jamoat ko'p ekan. Biz Anjonga qaraganda har holda bo'ladi. Yoshlar gilamlarni yig'sanglar deyapman hozir. Mana tashqi tomondan ko'rinishi vaqtimizni nomini hozir O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Qarshi shahar ko'k gumbaz joy masjidi. Ko'k gumbaz joy masjidi. Mana bu jamoat. Chiroyli ekan bu tashqi tomoni ham, mana chiroyli ekan. Tomonda. Archa zo'r ekan bu tomon. Hozir mana qaysi tomondan kirganimizni esdan chiqarib qo'ydim men. Narik tomon katta eshik ekan, bu tomondan eshik yo'q, bu tomondan kirgan esimda bor hozir. Xo'p. Boshqasi shu tomondan hozir. Mashinamiz qayer qo'ygan esimda yo'q. Ha, bu tomondan chiqqanmiz hozir. Hozir, hozir, hozir. Eshik tagida. Xavfsizlik xizmat organlari turibdi endi. U yerda video olmaymiz. Otursunmasak shu. Bu tomondan eshik bor ekan hozir. Shu yerdan kirgandik o'zi. Mana tomon eshik yonida ham bor eshigi, mana gumbaz ichkarida. Mana Hilol ma'rifat kitob do'koni bor ekan. Bu tomonda ham kitob magazini bor ekan. İçkaride kiyim magazini ham kiyim magazini bor ekan. I bu yerda joy namoz, i yaxta kiyimlari bo'ladi. Shunaqa kiyimlar sotiladigan ham bu yerda mana. Yo'llar ham turishdi, mana e'tibor tagida. Biz boshlaymiz bu tomonda hozir. Ko'rganmizlar 70 parti mana Qashqadaryo. Hamma joy 70. Mana 70, 70. Bu yon tomondan masjid mana. Gumbaz ko'rinadi. Bu tomon yon tomondan biz mashinamizni tomonga qo'yganmiz. Biz mashina u tomonga. Yo'l bo'lsa turdi. Avansak u tomonamiz. Ke yo'llar o. Sekin o'tib olaman. Qachon ketamiz endi? Mana hali juma vaqti mana odamlar ko'p. Xuddi shu joyda mana shu tarafda o'qidik, bu tomonda janoza o'qidik. Mana hozir asrga kirdik mana mashq xonasiga. Hozir asrga kiryapmiz hozir mana.